आलू कितना है यार? 295 rupii za 5 kg. Это получает где-то 10-15 цент за килограмм. 10 цент. Ну, сейчас $1 за 5 килограмм. Ha, 25 цент. Нет, 15-18 цент за 1 килограмм. Demek 15 sent, 2000 so'm. Это картошка. Ha, kartoshka sпросил, а пиёз этот Пять कितना है यार? 470 рупий за 5 килограмм. Это получает около у нас $1.80 за 5 килограмм. demek 20 000 so'm 5 kilo piyoz, 2000 so'm kilosi kartoshkani Pokistonda. Assalomu alaykum. Kartoshka как называется в Пакистане? Alu. Alu. Ha, piyoz, da? piyoz deylar ekan. Kartoshkani alu deyar ekan. Alu. Yana bitta kartoshkalar bor ekan bularda. Shakar qamishmi? Shirin qandni uni sutga qo'shar ekan. Mana topdim. Mana shu ham kartoshka ekan. Faqat shirin kartoshka ekan, mazasi shakarli bo'lar ekan, shirin bo'ladi. Mana sabzini rangini qarang. Xushli sabzi ham bo'lar ekan. Maşallah. Suniy yo'qda, qizil sabzi bor ekan. Xushli ham bor ekan. Bunaqasini endi ko'rdim. Alo. Pokistondan davlatimiz yana shartnoma qilishyapti. Juda katta tonnada kartoshka jo'natish O'zbekistonga. Nima ekan bu? Afg'onlar ular, afg'on. Tolibjon akalar. Umumiy narxidan shu 10% olib tashlaysiz. Optim narx chiqib keladi. Mana bu mandarinni qarang. O'ta chiroyli ekan, rangi, sveti. Xitoy mandarini demak, abrazit shundan olgan ekan. Bu Pokistonda bo'lar ekan. Birinchi pishadi mandarin deyapti. Faqat 1-2 oy davomida bo'ladi. Tezda tugab qoladi bunisi deydi. Asosiy mandarin mana bu. Pokiston mandarini. Bu sal qimmatroq bo'lar ekan, mazasi juda shirin bo'lar ekan. Slate diye na yaar achcha. Bozordamiz. 12 donasi bu mandarin donaga sotilayotgan bozorda. 12 donasi 50 sent deyapti. 6000 so'm. 12 ta donali. Ko'p narsalari shunaqa ekan, donaga bo'lar ekan. Kecha shashlik aytsak ham shunaqa porsiyani donaga bo'lar ekan. Yarim porsiyada 6 dona bo'lar ekan, bir porsiyada 12 ta bo'lar ekan.